Ovozim hiqildab yotdi-ku. She'ri bilan. Ellerin ellerimden alma, yaxshimi? Yangi singlim. Assalomu alaykum. Texnobozor. Yangi yilni nechasiz baxtli kutib olasiz desak, storiesni ko'rdingiz-ku. Siz ushbu narsa bilan yangi yilni menimcha baxtli kutib olsangiz kerak. Yamasa vokalizlashni so'yib, keyin so'kishganni maka to'ydan keyin uy istosam. Oxirgi marta o'zingiz kimni baxtlatdingiz? Bir kimni sevintirdingiz? Opammi? Opangiz nov berib. iPhone 7 yaxshi. U ham texnobozordan. U ham texnobozordan. Lekin qarang, hozir bu yerda ko'rib turgan siz muxlislaringiz, obunachilaringiz bor, qarang, sizdan bir dona jonli ijro eshitsalar baxtli bo'ladi. Ovozim hiqildab yotdi-ku. She'ri bilan. Ellerin ellerimden alma, yaxshimi? Gözlerin gözlerimden üzme, yaxshimi? Koyup yanakların yanaklarıma, bağrına bas, yaxshimi? Men ham baxtli oldim живой eshitib. Rahmat sizga. Живой boshqacha o'zi. Hozir Boshqacha. ketiradi mashinada. Navoiy. История qo'yib. Lekin meni so'kadilar, sizni eshitadiganlar, lekin so'kyapti. Yozib ketdi aka Shahzodaman China varianti. Yo, gap yo'q, uzr agar kech bo'lganda bezovta etgan bo'lsak. Bezovta etangni yaxshilik-ku. Agar uning bezovtalik bo'lsa, har kun bezovta eting. Endi ovozingizga ovoz qo'shib bo'lsam, issi issi kofelarni ichsin ozon bilan turibdi. Rahmat, Texnobozordan rahmat. Ey, so'ni ketdi. Чисто итальянский Delonghi firmasiniki. Mendan kofe yaxshi Kofe beraman. mashina. Hozir to'ylar shuning ko'p, даже kofe ichmagan xudoyim vaqtimiz yo'qdan. Endi uyda azon bilan turib, kofe damlab ichib, keyin azatib bo'yanib, yasanib to'yga ketaman. Ertaga. Charchamang. Ertaga issi issi история qo'yaman kofe bilan. Günaydın deb. Günaydın. Dın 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 dın. Yetadi. Siz salomat bo'ling. Rahmat. Endi ozgina bo'lsa ham baxtli aytdik deymiz. Yangi yillar, xudo xohlasa. Vaqtlatdingizlar. Kofe voy, bu kofe desa men вообще har ikki marta ichaman. Hisob, hisob. Rahmat. Yesangizlar choylashamiz. Yurgancha. Rahmat. Endi kofelashamiz endi. Kofelashamiz endi. Kofe damlab beraman, yesangizlar.